Mamlakatimizda so'nggi 5 yilda aholi suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha 10 trillion so'm yoki oldingi yillarga nisbatan 5 barobar ko'p mablag' ajratildi. Bu davrda ilk bor 6,5 million nafar fuqaro toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Kelgusi 5 yilda sohaga 40 trillion so'm investitsiya jalb etilib, ichimlik suvi ta'minotini 90%, oqova suv tizimi qamrovini esa 35% ga yetkazish rejalashtirilgan. Bu borada asosiy e'tibor suv ta'minoti va sifati past hududlarni rivojlantirishga qaratildi. Surxondaryo viloyati ham ana shunday hududlar sirasiga kiradi. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 1-2 iyun kunlari ushbu viloyatga tashrifi davomida ilgari surgan tashabbusi Surxondaryo aholisini markazlashgan tarmoqlar orqali toza ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasini yangi bosqichga ko'tarishda muhim asos bo'ldi. Unga ko'ra bugungi kunda hudud aholisining ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini to'polang suv ombori hisobidan ta'minlash loyihasi amalga oshiriladi. Joriy yilning 1-noyabr sanasiga qadar to'polang suv ombori suvidan foydalanish hisobiga Surxondaryo viloyatining ichimlik suv ta'minotini yaxshilash loyihasi asosida vohada 80.6 km metal quvurlar yotqizish ishlari bajarildi. Shundan magistral metal quvurlar 55.1 km'ni, ichki suv metal quvurlar yotqizish ishlari 25.5 km'ni tashkil etadi. Loyihani amalga oshirish uchun 78.6 ming metr kub beton ishlari bajarilishi rejalashtirilgan bo'lib, bugunga qadar 30.1 ming metr kub beton ishlari amalga oshirildi. Rejaga ko'ra 10 dona rezervuar hamda bitta bosimni so'ndirish inshooti qurilishi ko'zda tutilgan. Hozirga qadar 5 ta rezervuar va bosimni so'ndirish inshootida qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Loyiha doirasida viloyatning Sho'rchi tumanidagi 80 kapa mahallasida har birining sig'imi 5000 metr kubga teng bo'lgan 2 ta suv saqlash va uzatish inshootini qurish ishlari jadallik bilan amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda loyihaning qurilish montaj ishlarini sifatli va o'z vaqtida bajarish maqsadida 2 smenada ish tashkil etilgan. Unga 10 dan ortiq texnika va kichik mexanizmlar hamda 70 nafardan ziyod ishchi xodimlar jalb qilingan. Havuzumuzun balandığı 480 bir yerde 3,5 bin kub beton işleri 280 tonla metal işleti yaptı. Bu havuzumuzda 325'lik turba bilen su gelip 530'lik turba şurça ağırlık için su bilen tamamlandı. Temir beton kuretkenin bu sakamlılık aşırı için. Bu havuzumuzda 2-5 bin kub aylık cami 10 bin kub su yığıladı şöyle. Bu loyhanın kıymeti 15 milyar sim taşkil etedi. Dekab ayıda inşaatımız topşuramız. Mazkur loyiha asosida 700 metr balandlikdan barcha hududlarga elektr energiyasi sarfsiz yuqori bosimda ichimlik suvi yetkazib beriladi. Ayni maqsadda hozirda Sho'rchi tumanida magistral va ichki quvurlarni tortish ishlari amalga oshirilmoqda. Bu hisobaga birinchi bosqichda shahar markazidagi 40 mingdan ortiq aholini shu to'polang suvlari to'g'ridan to'g'ri ta'minlanadi. Ikkinchi bosqichda esa shu yo'l yo'lga ketadigan 20 ga yaqin mahalla aholisiga ham suv berish rejalashtirilgan. Hozir qayta loyihalash ishlari ketyapti. Shu bilan birgalikda demak shaharning 90 mingdan ortiq aholisi toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Bu bilan birgalikda hozirgi vaqtda suv ta'minoti berayotgan 30 dan ortiq suv quduqlarimiz elektr energiyasini ishlab kelyapti. Bular to'xtatiladi. Bu bilan birinchi tejamkorlik bo'ladigan bo'lsa, buloq bosh suvlar bilan ta'minlangan bo'lamiz. Mana qurilish juda jadal ketyapti. Shu bilan birgalikda bizga boradigan liniyamiz mana 5 km masofa qoldi. Tez orada mana 2 smenada ish ketyapti. Nasib bo'lsa 1 oy, 1,5 oy ichida mana shu oborin turba quvurlari ham yotqizilib, ishlar nihoyasiga yetadi. Ahamiyatlisi, inson organizmi uchun zarur foydali minerallarga boy ichimlik suvi zamonaviy texnologiyalar asosida tozalanib, iste'molchiga yetkaziladi. Bu esa inson salomatligini mustahkamlash va turli xastaliklarning oldini olishda ham muhim sanaladi. Hozirgi vaqtdan oladigan bo'lsak, gepatit A kasalligi tumanimizda eng cho'qqiga chiqqan. Bu asosan yosh bolalar o'rtasida juda ko'p qayd qilinyapti. Tahlillar natijasida o'rganganimizda ichimlik suvi orqali kelib chiqyapti. Ichak tayoqchalari suv orqali yuqadigan kasalliklar bo'lgan. To'polang suv omboridan kelayotgan bu ichimlik suv laboratoriya tahlillarida o'tkazilganda yumshoqligi va shifobaxshligi aniqlandi. Bu ichimlik suvi endi aholiga yetkazilib berilgandan so'ng o'sib kelayotgan yosh avlodlarimiz sog'lom, barkamol voyaga yetadi. Surxon vohasining Sho'rchi tumanida 212727 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Hozirda hudud ahlining asosiy qismi ichimlik suvi sifatida yer osti suvlaridan foydalanadi. Ko'pdan buyon orziqib kutilayotgan mazkur xayrli tashabbusning amalga oshirilishi natijasida tumandagi 98545 nafar fuqaroga to'polang suv ombori suvi yetkazib beriladi. Mana yonginamizda suv inshooti qurilyapti. Shu to'polang suv omboridan kelayotgan suv dastlab mana shu yerda yig'iladi.
keyin aholiga tarqatiladi. Davlatda bundan tashqari ham mablag' talab qiladigan ishlar juda ko'p. Lekin aynan suv masalasi o'ta og'ir muammo. Mana shu muammoning yechimiga mablag' ajratib, shunday katta qurilishlarni qilayotgan prezidentimizga rahmat aytamiz. To'polon suv ombaridan olib kelinayotgan suv quvurlari o'tkazilyapti. Boshida shu tirbalarni olib kelayotgan paytda haqiqatan ishonmagandim. Lekin mana bo'layotgan ishni ko'rib, mana bu oldimizdan qurilayotgan inshootni ko'rib, ishonchim ortdi. Mazkur tarixiy loyiha amalga oshirilishi bilan sho'rchiliklarning toza ichimlik suvi ta'minoti bilan bog'liq muammolari to'liq hal etiladi. Yangi ichimlik suvi tarmog'i har bir xonadonga tortib kelinadi. Bundan esa albatta mahalliy aholining quvonchi cheksiz. To'polang suv ombori suvidan foydalanish hisobiga Surxondaryo viloyatining ichimlik suv ta'minotini yaxshilash loyihasi doirasida suv omboridan to Termiz shahrigacha 386.1 km uzunlikda metal quvurlar yotqiziladi. Ushbu loyiha asosida 10 tumanda hajmi 1000, 10000 va 20000 metr kubdan iborat suv yig'ish rezervuarlari barpo etilyapti. Qarang, masofasi 172 km. Juda katta mablag' talab qilinadi. Amalda bu narsalarni topish joy-joyiga ishlatish bu har qanday insonning qo'lidan kelmaydi. Qarang, To'polangdagi suvni to'ki Termizga borgancha 11 ta rayondan o'tadi viloyatda. 11 ta rayonni 1 million 700 ming aholisi shu suvdan ta'min bo'ladi. Bu ta'min bo'lish bilan birga bitta narsaki, haqiqatan ham mutaxassislarni, olimlarni aytishiga qaraganda, buni tarkibida turli xil minerallar bor-da. Insonni sog'lom, baquvvat, kasal bo'lmaydigan qilib yashash uchun katta imkoniyatlar bor-da. To'polangning suvi tog'dan toshlarga urilib, pishib, yetilib keladi-da. Surxondaryoni masalan, bizlar shimoliy zonasi hisoblanamiz-da. Mana janubiy zonasiga mana Sherobod, Qiziriq, Muzrobod tumanlari mana Bandixon bular janubiy hisoblanadi. O'shalardagi xalqni suvga bo'lgan ehtiyoji nihoyatda katta edi. Prezidentimizni rahnamoligida shunday ulug' ish qilinyapti. Bu biz uchun bir istak, niyat edi. Lekin hozir bu amalga oshyapti. Mana shu suvdan endi men qarang, viloyatimizda shuncha aholisi ta'min bo'lgandan keyin shu 1 million 700 ming aholini bu minnatdorchiligi, xursandchiligi muhtaram prezidentimizni men qarang nomlariga aytilgan alqishlari bu hisobsiz. Biz ham shu fuqarolarni bitta sifatda men g'ururlanaman. Ana shunday suv saqlash va uzatish inshootlaridan yana biri Deno tumanida qurilayotgan bo'lib, uning sig'imi 20000 metr kubni tashkil etadi. Bu avvalo minglab aholining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini qondiradi. Qolaversa, mazkur inshootning barpo etilishi energiya tejamkorligiga erishishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bugungi kunda Deno tumanimizda 410 ming aholi istiqomat qiladi. Tumanimizning toza ichimlik suv bilan ta'minlanish 50% tashkil qiladi hozirgi kunda. Mana hozirgi kunda to'polang liniyasi orqali tumanimizga toza ichimlik suvi olib kelinyapti. Mana ko'rib turganingizda qarshimizdagi 20 ming kubalik rezervuardan tumanimizda 200 mingdan ortiq aholi toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Ushbu loyihani amalga oshirishimiz natijasida tumanda bugungi kunda 50 dan ortiq faoliyat yuritayotgan suv nasoslarining faoliyati to'xtatiladi. Suvning aholiga to'g'ridan to'g'ri yetib borishi, ortiqcha xarajatlarning kamayishiga ham olib keladi. Yana bir yutuq tarafli aholimizdagi nasoslarni to'xtab qolishi, loyiha amalga oshgandan keyin bunday holatlar kuzatilmaydi. Bevosita aholimizning kayfiyatiga ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Mana hozir shu to'polondan keladigan suvni sherga jamlab 20 ming kub suvni bir joyga jamlaydi, qarang. Shuni shahar aholisiga, Denov tumani aholilariga tarqatib berish uchun shunday bir katta inshoot barpo qilinyaptiki, aqlingiz barar olmaydi shunday narsa bo'ladi deb. Bu suv, man qarang, 200 ming Denovda aholisini man qarang ta'min qiladi. Uni sog'lig'iga yordam qiladi. Suv bergan savob deydi. Bizning rahbarlarimiz nuqul savobli ish qilyapti. Biz rahbarlarimizdan minnatdormiz. Qarang, mamlakatda hamma mintaqasida rivojlanish bor. Bitta Denovni men gapiryapman, lekin mamlakatda hamma joyiga bormang, yangilanish, qurilish, obodonlantirish mana shunday narsalarda. Qarang, keyingi 5-6 yilda insonlarning mehnati qadrlanyapti. Qilgan ishiga yarasha mukofot olyapti. Qilgan ishiga yarasha rag'batlantirilyapti. Bular nimaning evaziga? Bular hammasi shu tinchligimizni mamlakatimizda,
osoyishtalikni evaziga bo'lyapti da. Bularning hammasi manqaning xalqimizning manfaatdorligi. Loyihani o'z vaqtida va sifatli amalga oshirishda mahalliy mutaxassislar bilan birgalikda qator xorij kompaniyalari mutaxassislari ham faol ishtirok etishmoqda. 2021 yilin oxirlarida O'zbekiston Respublikasining rahbarligining topshirig'i asosida Surxondaryo viloyatining ichimlik suvini yenilashtirilmasi bilan aloqador bo'lib projeye start verildi. 2021-2023 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan mazkur loyihaga o'tgan yilning avgust oyida start berildi. Bu borada To'plang suv omboridan 361 km uzunlikdagi magistral tarmoq orqali Surxondaryo viloyatining tuman va shaharlariga ekologik toza ichimlik suvi tortilishi bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Ayni maqsadda bizning kompaniyamiz ham qardosh O'zbekiston xalqiga yaqindan ko'mak ko'rsatyapti. Hozirda Sariosiyo va Sho'rchi tumanlarida suv rezervuarlari tayyor holatga keltirildi. 1420 mm quvurlarni tortish ishlari 98% bajarildi. Mazkur loyihani amalga oshirishda o'z hissamizni qo'shayotganimizdan mamnunmiz. Jadval o'g'lim bütün ishlarimiz edi. Loyiha asosida To'palang suv omboridan olib kelinayotgan suv dastlab zamonaviy texnologiyalar asosida 4 bosqichda qayta ishlanadi. Ayni maqsadda Sariosiyo tumanida sutkasiga 200 ming metr kub suvni tozalash quvvatiga ega bo'lgan inshoot barpo etilmoqda. Bu yerda suv bir nechta jarayonda filtrlanib, tindiriladi. Qum va cho'kindilardan tozalanadi. So'ng magistral quvurlarga taqsimlanadi. Ma'lumot o'rnida aytish lozim, bugungi kunda To'palang suv ombori suvidan foydalanish hisobiga Surxondaryo viloyatining ichimlik suv ta'minotini yaxshilash loyihasini amalga oshirishda pudratchi tashkilotlarning 300 dan ziyod turli rusumdagi texnika va mexanizmlari safarbar qilingan. 700 nafardan ortiq payvandlovchi, betonchi, haydovchi, muhandis-texnik xodimlarning har biri ish sifati uchun kurashmoqda. Suv hayot demakdir. Aholining toza ichimlik suviga bo'lgan talabini qondirish esa eng dolzarb masala. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan sohada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar eng chekka hududlarda yashovchi fuqarolarning ham ushbu ne'matga bo'lgan doimiy ehtiyojini qondirishga, pravartida aholi salomatligining mustahkamlanishiga, turmush farovonligining yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi. Rustam Norqulov, Feris Tursunov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Surxondaryodan.